bismillahir rohmanir rohim alhamdulillah vasalotu vassalamu ala rasulillohfatta muhtaram azizlar bugungi suhbatimiz ham o'lim haqida bo'ladi o'limga tegishli bo'lgan hadisi naboviylar bilan tanishib o'tamiz ho'p birinchi o'rganadigan hadisimiz Əbu Yusif rəziyallahu anhdan rivayət qənalanadı. Rasulullah sallallahu alayhi və sallam daimi bir a, duanı qılıb yürərdilər. O dua şundan ibarət ki: Ey Allahım, mən bir bina qolab vəfat etmədən, bir təpəlik üstüdən qolab vəfat etmədən, suya çöküb vəfat etmək shuningdek olovda yonib vafot etishdan va yana qarib quvvatsiz bo'lib qolishlikdan va o'lim paytida shayton menga egalik qilmoqligidan -like, o'zingning yo'lingda bo'lib undan ortda qaytib vafot etishdan va zaharli hasharotlarning zahri natijasida vafot etishdan panoh so'rayman dedilar demak payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamni doimiy qilib yurgan duolari bu zot doimo yaxshi eng sara narsalarni so'rab duo qilganlar va mana shu duolari ummat uchun ham eng kerakli eng zaruriy duolar hisoblanadi yuqorida payg'ambarimiz janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam panoh so'ragan narsalar zikr qilindi op ulardan birinchisi bir e, baland imorat ustiga qulab vafot etish ikkinchisi tepalikdan misol uchun pog'mi shunga o'xshagan tepalikdan qulab vafot etishdan suvda cho'kib va olovda yonib vafot etish bularni hammasi kim mana shu o'limni topsa aslida shahid bo'ladigan o'lim kim agar mana shu holatda vafot etadigan bo'lsa mana shu o'limlar sababidan mana shu sabablar natijasida vafot etadigan bo'lsa inson shahid bo'ladi lekin payg'ambarimiz janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima uchun bundan panoh so'radilar va ummatga ham shuni ta'lim berdilar buning sababini ulamolar aytadilarki odatda mana shu tarzda inson vafot etishligi juda og'ir o'limlar sanaladi va shunda vafot etganlar shahid bo'ladi lekin gohida bandalar mana shu qattiq o'limda sabr qila olmasdan alloh taologa noshukur bo'lib bu dardni bu og'irlikni musibatni qiyinchilikni ko'tarolmay qolib alloh taoloning huzuriga undan norizo bo'lgan holatda yomon holatda borib qolishlik ehtimollari bo'lganligi uchun mana shu narsalardan payg'ambar alayhissalotu vassalom panoh so'raganlar shu o'rinda bitta voqeani yana eslab o'tsak joiz bo'ladi bir sahobiy ikrom bir jangda juda mahorat ko'rsatib turgan edi rasululloh sollallohu alayhi vasallamga juda bu odam haqida maqtab gapirishdi shunda janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam u do'zaxiy dedilar do'zaxiy dedilar keyin e, buni sahobalar kuzatishdi haligi sahobi ikrom jangning oxirida jangda e, jarohat olib o'sha jarohatiga chiday olmasdan endi bir kishi edi bu shundoq qilichini e, dastagini yerga qo'yib uchini shundoq yuragiga qadab og'irligini tashladi va ve shu bilan vafot etdi ya'niki og'ir jarohat olgan edi shu jarohatiga chiday olmasdan o'zini o'zi uzu, o'limiga sababchi bo'ldi demak mana shunga o'xshagan narsalar bor dunyoda misol uchun payg'ambar alayhissalotu vassalam yuqoridagi to'rt holatdan panoh so'radilar lekin shu to'rt holatda vafot etgan odam shahid ham bo'ladi bunda shunday bir hikmat borki odamlar shu qiyinchilikka chida olmasdan oxiri jon berar chog'ida yomon holatda alloh taoloning huzuriga ketib qolishlik ehtimoli bor endi hadisda asosan biz o'rganishimiz kerak bo'lgan joyi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdilarki o'lim holatida shayton manga egalik qilishligidan sendan panoh so'rayman dedilar payg'ambar alayhissalom qarang bu judayam go'zal ta'limni berdilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam shayton alayhilana insonni hayoti davomida uni yo'ldan ozdirish ig'vo qilish unga gunoh qildirishlikka harakatda bo'lar ekan lekin eng asosiy kuch quvvatini harakatini inson jon beradigan holatga saqlab turib butun lashkarlarini boshlab kelib bu insonni vasvasa qilinglar bu insonni yo'ldan ozdiringlar bu insonni ollohdan noumid qilinglar in bu kundan keyin bu insonga endi erisholmaysizlar bu dunyodan o'tib ketib qoladi der ekan va insonni mana shu holatida hop jon beradigan holatida shayton alayhi alayhillani uning iymonidan judo qilishlikka harakat qilar ekan alloh taoloning o'zi panoh bersin mana biz bu hadisdan bilishimiz lozim bo'lgan narsa shuki azizlar inson o'lim vaqtida shayton unga changal soladi mana ko'p rivoyatlar keltiriladi ba'zi insonlar vafot etadigan paytlarida ularga kalimalar aytilgan kalimani aytgin kalimani aytgin degan buyruqlarni qilgan tashqarida turgan odamlar lekin haligi inson yo'q yo'q deb javob bergan o'zlari yaxshi solih bandalar bo'lgan shulardan birlari hop imom ahmad rahmatullohi alayhini o'zlari bo'lganlar o'g'illari aytadilarki otam vafot etadigan paytlarida huzurlarida turdim iyaglarini e, bog'lashlik uchun qo'limda bitta durra bor edi otam uch marta yo'q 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 dedi shunda terga botib ketdilar qiyin ahvolga tushdilarda bir ko'zlarini ochdilar shunda men qiblagohimga shunaqa nima bo'ldi bitta so'zda turib oldingiz yo'q yo'q deb bitta gapni so'zni ushlab turdingiz degan deganlarida de, shayton yelkamga o'tirib olib meni yo'ldan ozdirishga harakat qildi menga egilgin menga bo'ysungin dedi men unga yo'q yo'q o'lganimcha senga egilmayman senga bo'ysunmayman dedim deb aytgan ekanlar demak biz insonni tashqi ko'rinishiga qarab baho bermasligimiz ham kerak ekan misol uchun insonni tashqi ko'rinishida misol uchun gapirib borsa vafot etadigan odam u shaytonni ko'rib shaytonga qandaydir bir vasvasalariga uchmasdan unga raddiya bildirgan bo'lishi ham mumkin shuning uchun o'lim <muchalim> kasalida yotgan odamga kalimai shahodatni talqin qilganda mayus ovoz bilan talqin qilinadi la ilaha illalloh muhammadin rasululloh yoki ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna muhammadan abduhu va rasuluh deyiladi unga shu kalimani ayt ayt deb buyruq qilinmaydi faqat talqin qilib turilishligi lozim bo'ladi endi muhtaram azizlar payg'ambarimiz janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan bir hadis keltiriladi ushbu hadis sahihayn imom buxoriyda imom muslimda kelgan oisha roziyallohu anhu onamizdan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki kim ollohga ki yo'liqishni yaxshi ko'rsa olloh ham u bandaga yo'liqishni yaxshi ko'radi agar kim ollohga ki yo'liqishni yomon ko'rsa Allah Teala ham onun yoluxuşunu yaman görürdi dedilər Rasulullah sallallahu alayhi ve sallamın gəpləri. Şunda Ayşə radiyallahu anha anamız etdilər ki: "Ey Allahın Resulu, ölümünü yaman görürsən?" dedilər. Hamımız da hem ölümü yaman görəmsik o dedilər. Şunda Rasulullah sallallahu alayhi ve sallam: "Yox, ona qemas" mo'min kishi vafot etadigan paytda allohning rahmati allohning roziligi va allohning jannati xushxabari beriladi unga vafot etayotgan paytda shunda bu alloh taologa yo'liqishni yaxshi ko'rib qoladi olloh ham unga yo'liqishni yaxshi ko'radi demak inson to o'lim kelganicha o'limni yomon ko'radi kö boshqa bo'ladi dunyoni misol uchun dunyodan ketgisi kelmaydi chunki allohdan umidi bor jannatdan umidi bor allohning marhamatidan umidi bor lekin azabıdan, lekin alloh taolodan qo'rquvi ham bor alloh taoloni azobidan g'azobidan qo'rquvi ham bor lekin o'lim paytida alloh subhanahu va Ta taolo tomonidan bunga boradigan joy bildiriladi qarang payg'ambar alayhisalotu vassallom hadisda aytdilarki mo'minga allohning rahmati allohning roziligi va allohning jannati xushxabari berilganda o'sha o'lim paytida bo'lyapti endi olloh taologa yo'liqishni yaxshi ko'rib qoladi dunyodan ketgisi kelib qoladi ana endi kofir banda bo'lsa unga allohning azobi va allohning g'azabidan xabar beriladimi ha xabar beriladi ollohga yo'liqishni yomon ko'radi olloh ham unga yo'liqishni nima ko'radi yomon ko'radi demak ana shu o'lim holatida alloh subhana va taolo bandaga o'zining boradigan manzilini ko'rsatib alloh taolo bildirib qo'yar ekan bu borada bir qancha yana hadislar kelgan sahihil buxoriyda bitta a, hadis keladi ushbu hadis abdulloh ibn umar roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki sizlarni biringiz vafot etsa ertalab va kechqurun unga boradigan joyi ko'rsatib qo'yiladi agar jannat ahlidan bo'lsa jannatdan manzili ko'rsatib qo'yiladi boradigan joyi ko'rsatib qo'yiladi agar do'zax ahlidan bo'lsa do'zaxdagi boradigan manzili ko'rsatilib qo'yiladi va unga aytiladiki qiyomat kunigacha aytilib turiladiki mana bu seni boradigan joying mana sani o'tiradigan joying deb aytib turiladi ikki marta aytiladi bir martasi ertalab ikkinchi martasi kechki payt bunga shu aytiladi demak bu ham bitta azob inson hali borgani yo'q lekin boradigan joyi dahshatli ana shu joyidan ogohlantirib turibdi bu qo'rquvga tushyapti kundan kunga qo'rquvga tushyapti yoki bir mo'minga boradigan jannating mana seni mana shu joyga borasan deb kunda ikki marta misol uchun aytilyapti bu mo'min uchun rohat sal unutaman desa yana eslaydi o'sha yaxshi joyini boradigan manzili yaxshi makon ekanligini bu his qiladi endi muhtaram azizlar yana o'limga tegishli ya'niki o'lim paytidagi holatlar haqida asosiy bitta masalaga to'xtalib o'tmoqchimiz bu ham bo'lsa inson dunyodan o'tadigan paytida e, kalimani aytishlik iymon bilan ketishlik eng katta oliy maqsad shu o'zi inson dunyoda mana shu uchun go'yoki yashaydi desak ham bo'ladi ya'niki mo'min banda e, iymonini olib ketishligi uchun qiladi hamma harakatlarini ibodatlarini yaxshiliklarini qilishligiga sabab bo'lgan narsa u iymonini quvvatli qilib robbisining huzuriga shu iymonini olib ketishlik uchun go'yoki yashaydi payg'ambarimiz janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam kimning oxirgi ki kalimasi la ilaha illalloh bo'lsa jannatga kiradi deganlar bu hadis hop ha, endi bu hadisda ulamolar sharhda har xil gaplarni gapirgan ya. qarang la ilaha illalloh deb dunyodan o'tgan odamni gunohlaridan savobi ko'p bo'lishi mumkin yoki savobidan gunohi ko'p bo'lishi mumkin agar shu kalima bilan ketgan inson savoblari gunohlaridan ko'p bo'ladigan bo'lsa u jannatga yo'l oladi do'zaxga tushmaydi lekin bir oyati karima bor hammani do'zaxga tushishligi to'g'risida u qaysi de. ma'noda desa ulamolar aytganlarki odamlar sirot ko'prigini ustidan o'tganda u do'zaxning ustida tortilgan bo'ladi go'yoki do'zaxdan o'tgan bo'ladi deydi u jannatga kiradi endi shu la ilaha illalloh kalimasi bilan dunyodan o'tib lekin yomon amallari yaxshi amallaridan ko'p bo'lgan insonlar ular do'zaxga tushadi va shu gunohlari yuvilib alloh taolo belgilagan muddat do'zaxda azoblanganlardan keyin mana shu la ilaha illalloh kalimasining iymonining sharofati bilan yana jannatga chiqishardi lekin bu ham oson emas bu oz muddat bo'lsa ham jahannamda kuyishni o'zi emas ulamolar bir narsani misol keltiradi insonni iymoni dunyodagi har qanday yaxshi amaldan kuchli bo'ladi chunki iymonni ulamolar nimaga o'xshatadi oltinga o'xshatiladi o'xshatadi oltin agar boshqa metallar bilan qorishib yotgan bo'lsa olovga tashlansa haligi boshqa metallar yonib ketadi va oltinning o'zi qoladi insonni iymoni shunga o'xshaydi do'zaxga tashlansa insonni a'zolari kuyadi boshqa bo'ladi lekin iymoni kuymaydi shu iymonining barokatidan u yana jannatga chiqadi payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni kimning oxirgi kalimasi la ilaha illalloh bo'lsa jannatga kiradi deganlari shu ya'ni ikki holatda ham baribir jannatga kiradi shu kalima shu iymonini inson salomat olib keta bo'ldi qanday ulkan bir saodat va katta baxt endi qarang sahihul buxoriyda yana bitta hadis keladi hop vahib ibn e, munabbih degan zotga aytildi la ilaha illalloh jannatni kaliti emasmi deb savol berildi u kishi aytdilarki ha la ilaha illalloh jannatni kaliti lekin kalitni tishlari bor agar kalitni olib kelsangu uni tishlari bo'lmasa jannatni eshigini ocholmaydi dedilar la ilaha illalloh jannatni kaliti bo'lsa demak de la ilaha illalloh iymon bo'lsa bu buni kalit degan bo'lsalar rasululloh sollallohu alayhi vasallamni o'sha sahobalaridan aytilyapti bu gap uning tishlari dunyoda insonni qilgan amallari misol uchun namoz ro'za zakot haj ana shunga o'xshagan ibodatlar u jannatni kaliti la ilaha illalloh to'g'ri kalit lekin jannatni kalitini tishlari bo'lmasa jannatni eshigini ochmaydi deganlar o'shaning uchun biz faqat iymon keltirsak bo'ldi deb cheklanmasdan ibodat va amali solihlarga ko'p harakat qilishligimiz kerak urinishligimiz kerak shu bilan birgalikda muhtaram azizlar hazrati tolha roziyallohu anhu va hazrati umar roziyallohu anhularning o'rtalarida bo'lib o'tgan bitta voqeani eslab o'tamiz ibn muajjada bu rivoyat keltiriladi ho'p umar ibn hattob roziyallohu anhu hazrati tolha roziyallohu anhuning oldilaridan o'tdilar rasululloh sollallohu alayhi vasallamni vafotlaridan keyin shunda tolha roziyallohu anhu judayam horg'in g'amgin holatda o'tirgan edilar hazrati umar roziyallohu anhu aytdilarki amakingni o'g'li amir bo'lganligidan xafamisan dedilar abu bakr siddiq roziyallohu anhu xalifa qilib saylangan edilar ya'ni amir qilib saylangan edilar tolha roziyallohu anhuni amakilarini o'g'illari bo'lar ekan keyin hazrati umar roziyallohu anhuga tolha roziyallohu anhu qarata aytdilarki yo'q unaqa emas dedilar bir rivoyatda olloh asrasin dedilar unaqa emas man rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan bitta kalimani eshitgan edim rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan edilarki bitta kalimani bilaman kim o'lim paytida o'sha şey kalimani aytadigan bo'lsa uning amal sahifasida nur bo'ladi uning jasadi va ruhiga allohning rahmati bo'ladi o'lim paytida man shuni rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan so'ralmay qoldim u zot vafot etib ketib qoldilar dedilar hazrati umar roziyallohu anhu aytdilarki man bilaman uni u kalimani bilaman nima u kalima dedilar hazrati umar roziyallohu anhu aytdilarki rasululloh sollallohu alayhi vasallam amakilari vafot etadigan paytlarida amakilari aytishligini xohlagan kalimada u ya'ni la ilaha illallohda u agar o'lim paytida amakilari uchun undan ko'ra najot berguvchiroq kalima bo'lganda rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'shani aytishga buyurgan bo'lardilar bu kalima shu inson vafot etadigan paytida insonga najot beradigan ya'niki insonning jismiyu ruhini xushnud qiladigan insonga baxtu saodatiga sababchi bo'ladigan kalima mana shu kalima dedilar agar inson dunyodagi hamma narsasini yo'qotsayu lekin iymonini salomat olib qoladigan bo'lsa eng katta narsaga erishibdi sahobalar shunga harakat qilishgan sahobalar rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan bitta narsani o'rganolmay qolishsa mahzun bo'lgan qarang hazrati toliha roziyallohu anhu shunaqa bir ahvolga tushib qolgan ediki horig'in nihoyatda mahzun edilar hazrati umar roziyallohu anhu ko'rib hayron bo'ldilar nimaga buncha mahzunsan ey toliha dedilar hazrati toliha roziyallohu anhu rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan bitta narsani o'rganolmay qolganliklari uchun shuncha g'amgin abgor holatda edilar u ham bo'lsa ushbu kalima ekan ya'niki o'lim paytida insonning najot kalimasi agar kimniki qalbi iymon bilan sug'orilgan bo'lsa va jismi ruhi butun vujudi shu iymon bilan sug'orilgan bo'lsa la ilaha illalloh bilan sug'orilgan bo'lsa ulamolar aytadilarki vafot paytida faqat vujudida bor narsa chiqadi eng ko'p ahamiyat bergan narsa va eng ko'p mashhur bo'lgan narsa insonning tiliga keladi deganlar faqat insonning ruhi qalbi ushbu kalima bilan iymon bilan sug'orilgan bo'lishi kerak va iymonning taqozosiga ko'ra inson yashagan bo'lishligi kerak